paytlarda ichki ishlar organi xodimiga fuqarolar tomonidan pora taklif qilish holatlari uchramoqda. Yaqinda Jomboy tumanida ham shu kabi holat sodir bo'ldi. Qilgan noto'g'ri ishlari uchun jazoga tortilgan fuqaro ichki ishlar organi xodimi yoniga kelib, ayrim cheklovlarni olib tashlash evaziga 1000 AQSh dollari miqdorida pul taklif qilgan. Xodim tomonidan pora berish jinoyat ekanligi fuqaroga tushuntirilsa-da, u pul olib kelishini bildirgan. Mazkur holat yuzasidan 2023 yil 20 fevral kuni ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlari hamda O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Jomboy tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida ushbu shaxs ichki ishlar xodimiga 7 million 500 ming so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida ushlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.